Avvalambor assalomu alaykum. Endi terma jamoaga chaqirilganim juda ham xursandman. Milliy terma jamoa libosini kiyish menimcha har bir o'zbek futbolchisi xolasa kerak. Hissiyotlar juda ham zo'r. Xudo xolasa qo'limdan kelgancha bor kuchim bilan harakat qilib, milliy terma jamoaga yordam berish harakat qilaman. Oldindagi kafa musobaqasidagi raqiblar haqida nima deya olasiz? Endi raqiblar bizlarni terma jamoaga qaraganda ancha emas, kuchsizroq. Shuning uchun o'yinlarga baribir yaxshi tayyorlanib, yaxshi natija ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, finalda Eronga qarshi o'ynaymiz demoqchisiz? Inshaalloh, Xudo xolasa. Jamshid Boltaboyev adashmasam 2-3 yil oldin og'ir jarohat olib, mana shu stadionda tiklangandi. Va o'sha paytda terma jamoada qachondir o'ynayman deb niyat qilganmi? Endi u payt terma jamoa darajasi hali juda uzoq edi, chunki futbol o'ynash o'ynamasligim so'roq ostida edi u paytda. Shuning uchun futbol o'ynamasam yaxshi formaga kirib, Xudo xolasa u yog'i Xudodan deb niyat qilib qo'yganman. Musobaqa o'zimizda bo'lishi qanchalik sizlarga yordam beradi? Musobaqada o'zimizda bo'lishi ancha yordam beradi, chunki baribir muxlislar qarshisida to'p surish yana ham ishonch beradi. Bizlar muxlislar ham hozir ancha futbolga qiziqish uyg'ongan, kuchaygan. Shuning uchun men o'ylayman, o'zimizda bo'layotgani ancha yordam beradi. Biz oxirgi yanlaqamiz 17-da sessiyamiz. Undan keyin ham terma jamoa o'yinlari bor. Assalomu alaykum. Xabarim bor. O'zimni his qilishim kelsa yaxshi, oxirgi o'yin. Achti polni o'ynadim. Kecha yetib keldim. Yaxshi his qilyapman. Jamoam kelargan bo'lsak, hozircha torpedadaman. Endi o'ylab chiqamiz hammasini. Orada bir muddat zaxirada qolib ketishingiz bu murabbiy bilan bog'liqmi yoki jarohatmi? Yo'q, jarohat bilan. Bir yarim oycha o'ynamadim, trofik qilmadim. Hozir o'zingiz yaxshi hisoblaysiz? Yo'q, hozir yaxshi. Kafa haqida nima deysiz? Musobaqa bu O'zbekiston milliy terma jamoalari o'rtasida birinchi marta kafa musobaqasi o'tkaziladi. To'g'ri, turnirdagi jamoalarning saviyasi ancha O'zbekistonga qaraganda baribir past, lekin endi ularga nisbatan past nazar bilan qarash yaxshi yo'qmi? Nima deysiz? Kafa yaxshi turnir bo'ladi. Hozir yaxshi turnir bo'ladi deb o'ylayman. Birinchi o'yin ham umuman bilan yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Ham kuchli jamoa. Musobaqa O'zbekistonda o'tishiga fikringiz qanday? Yaxshi bu yoki bo'lmasa o'sha Qirg'izistonda yoki Tojikistonda bo'lganda? Yo'q, O'zbekistonda o'tgani yaxshi deb o'ylayman. Bizlar o'sha hamma stadionlarimiz ham uje yaxshi, pasti hammasi. Shunga O'zbekistonda o'tgan yaxshi. Ne var yani? Zabor orkestra. Öp, öp, öp. Abbas çakırmıyor mu?
Ha. Nasıl bana? Endi menga qulab yotdi. Ha, keyin. Ha. Qo'l.